Shu nonlarni pulini olib qoling. Barakali bo'lsin. Barakasini bersin. Og'a, ko'p beribsiz. Bu axir 8 ta nonni puli. Siz esa 4 ta oldingiz. Yaxshi-ku, meni nomimdan savatga 4 dona non solib qo'ying. Alloh qabul qilsin, og'a. Osig'liq non. Bu Usmonli tarixining hikoya qilib tugatib bo'lmas go'zal odatlaridan biri. Do'kondan non sotib olgan kishi 2 ta non uchun pul to'lab, 1 ta non olib ketardi. Ikkinchisini esa ehtiyojmandlarga yetib borishi uchun savatga soldirib qo'yardi. Buni ko'rgan muhtojlar ham kelib, savatdagi non bilan qornini to'ydirardi. Kel singlim. Non kerakmi? Haligi. Marhamat. Menga 4tasi ko'p. Og'a, 2tasi yetarli. Qolgan 2tasini boshqasiga bering. Ehtiyojmand kishi ham do'konga kirib, o'ziga yetarli bo'lgan nonni olar, ortiqcha olishni hayoliga ham keltirmay chiqib ketardi. Bu odatning eng ajoyib tomonlaridan biri esa kecha o'zi muhtoj bo'lib, bugun oyoqqa turib olganlar u kunlarini unutmay, do'kondan non ola turib, savatga non solib qo'yishni yoddan chiqarmas edilar. 2 ta non olib bering. Marhamat singlim. Savatga ham 2 ta non solib qo'yarsiz. Alloh qabul qilsin singlim. Ha, bugun menga, ertaga senga. Qo'shnisi och bo'lib, o'zi to'q uxlagan bizdan emasdir hadisini o'ziga shior qilib olgan xalqni tasvirlash uchun eng katta misol bu osig'liq nondir.